Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, hurmatli YouTube kanal obunachilari. Bugungi videomiz Farg'ona viloyati Mag'lon shahar kombinat taxta bozoridan temir panjara gullari so'ragan akalarimiz bordi. E'tiborlarga binoan temir panjara gullarida video syomka qilib, narxlarini, razmerlarini aytib o'tishga harakat qilamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'linglar va albatta like bosishni unutmanglar. Bu gullarimiz purutdan yasalgan panjara gullari. Donali metrajli. Yangi versiyasi chiqdi. Profildan ham yasalib chiqyapti ekan buni. Unisini ham, bunisini ham hozir ko'rsatib o'tamiz donali gullari bilan. Aka, endi mana shu gullaringizni razmerlarini, narxlarini aytib berasiz. Kvadratdan yasalgan ekan bular. 2 metrga 60 sm. 2 ga 60 li bu gullarimiz. 140 ming kvadrat. 140 ming so'm. 8 li kvadratdan yasalganmi, 10 li mi? 10 kvadratdan yasalgan bular hammasi. Bular ham shu narx. Bular 1.5 metrga 60. Necha pul? Bular bo'lmasin, 130 ming so'm. 130 ming so'm. Bular ham, ha? Hop, tevada yo'l, bular burchak edi. Burchak gullar. Navesga, kazirovlarga burchaklar edi. Naves kazirovlarga, sortaylarga burchak gullari. Necha puldan? 40 mingdan 150 ming so'mgacha. 40 mingdan 150 ming so'mgacha, ash tevadinglar. Bu to'g'ri deylarchi. 1.5 metrli. 1.5 metrli necha pul ekan bular? 130 ming so'm. Xo'p, 8 ni kvadrat desa 80 ming so'm. Xo'p. Bunisichi. Bir xil ikkosini ham narxi. O, tevadinglarchi burchak gullarimiz. Burchaklarimiz mana ularimiz 40 ming so'm. Mana bunisi 50 ming so'm. Mana ular 130 ming so'm. Profildan yasalgani 130 ming so'm. To'g'ridagi 100 ming so'm. 100 ming so'm. 1 metrdan, ha? 1 metr. Bo'ylari necha buni? 60 sm bo'ladi. Bo'yi. Xo'p, bunisi 12 ming so'm. Birinchi qator chap qo'ldan birinchisi deylar, donasi 12 ming so'm. 12 ming so'm. 8 li purutdan yasalgan, kvadratdan. Xo'p, bunimiz ikkita bayli gulimiz 20 ming so'm donasi. Donasi 20 ming so'm. Xo'p, oxirdagichi? Oxirdagimiz 13 ming so'm. 13 ming so'mdan. Xo'p, bittali gullarichi, yong'oq gullari. Yong'oq gulimiz 3.5 ming so'm. Bir donasi 3.5 ming so'm. Yong'oq gulimiz mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu gulimizni bir donasi 3 ming so'm ekan. Sortaylarda orasiga firma to'qiganda ishlatgani. Xo'p, hurmatli obunachilarimiz, yakka donali gullarimiz mana. 60 sm'ga 70 sm'lik. 60 ha bo'yi bular. 60ligi ham bor, 70ligi ham bor. 60ligi bunisi 15 ming so'm. Donasi 15 ming so'm. 70ligi 18 ming so'm. 70ligi 18 ming so'm, 70ligi. Xo'p, bu gullarimiz 60 sm degan bo'yi. 60li, ha? Hop. Necha pul ekan? 13 ming. Donasi 13 ming so'm. Bir donasi. Bunisini ham aytib o'tib ketavering endi, aka. Buni ham donasi 13 ming so'mdan. Hop, bu gulimiz. Bunimiz ham 60 sm-li. 60li. 10 ming so'mdan. 10 ming so'mdan. Kvadrat, ha? Ha, kvadrat, 8 li kvadrat. 8 li kvadratdan u. 10 ming so'm bir donasi. Buchi. Bu ham 60 sm-li hozir ko'rgan gulimiz. Narxi 13 ming. 13 ming so'm. Bunda yaxshi ko'rinmayapti, qo'yib qo'yavering. Xo'p, bu gulimiz 60 sm-li. Bu ham 60li. 10 ming so'm bir donasi. Nusichi? Bir xil ekan. Ikkosi ham bir xil. Xo'p, dollar gulimizmi? Aha, dollar gulimiz. 60 sm bu ham. 8 ming so'm. 8 ming so'm bir donasi. Xo'p, bu bayli gulimizchi? Bayli gulimiz 20 ming so'mdan. 20 ming so'mdan bir donasi.
assortiment gullarimiz juda serob. Kelib qaysinisini tanlasalaring, yoqtirganlarini kelishtirib beramiz xudo xolasa. Bu 70 cm'li. Bo'yi 70. Narxi nechmi? Narxi 13 ming. Bir donasi 13 ming so'm. Va bunisichi? Bunimiz tolchoq gul deyiladi. Hop. 12 ming so'm. 12 ming so'm bir donasi. Obunachilarimiz profildan yasalgan panjara gullar lesinsaga zinalarga ishlatiladigan kazirovlar burchagiga kazirovlarimiz oldiga ishlatiladigan profildan yasalgan gullarda narxlarini razmerlarini aytib o'tamiz. Aka bu burchaklarni endi o'z tanishtirasizchi yordam berib. Bu burchagimiz. Aha, 140 ming so'm. Razmeri nechilik? 1.15'ye 1.15. 1.15'ye 1.15. Donası 140 ming so'm. Aha. Bu uchi o'rtadagi kattamiz. Bunimiz kazirovda oldiga. Kazirovlarda oldiga. Hop. 160 ming so'm. 160 ming so'm. Razmeri nechilik endi? Razmeri 1.5 ga 60. 1.5 uzuni, bo'yi 60. Bu tevalik dumaloqlarchi. Tevalik dumaloqlarimiz agrojnerlar o'rtasidagi lesinsalar o'rtasiga qo'yilgani ular. Bunimiz 80 ming so'm. 80 ming so'm bir donasi. Agrojnerlarni o'rtasiga qo'ygani. Lesnissa agrojnerlar o'rtasiga qo'ygani. Gulimizim. Hop, bu tomon yo'tirgan bo'lsa. Yakka donali gullarimiz. Donali gullarimiz. Bo'yi nechi ularni? Bo'yi 60 bo'ladi yani standart. Bo'yi 60 hammasini. Profildan yasalgan ular. Profildan yasalgan ular. Narxi nechi pul ekan? Hoppa, birinchidagi gulimiz nechi pul? Birinchidagi, ikkinchidagi gulimiz 26 ming. 26 mingdan birinchi, ikkinchidagi gullarimiz. Ananimiz 28 ming. Uchinchisidagi 28 ming so'm. To'rtinchisidagi 35 ming. To'rtinchisidagi gulimiz 35 ming so'm. Beshinchida esa 18 ming. Beshinchida 18 ming so'm. 6-7li. Xo'p, 30 ming. 30 ming so'mdan bir donasi 6-7 gullarimiz. Profildan yasalgan yana bir gullarimizni ko'rsatamiz. 1 metrga 60. 1 metrga 60. Bu nimaga ishlaydi endi? Qanaqa joylarga? O'sha lesnissaga 1 metrlik joylarga qo'yishadi. Bittagilar hammasi lesnissaga qo'yiladigan gullar hammasi. Teringlar lesnissaga yozmas. Hech pul ekan bu narxi? 120 ming. 120 ming so'm bir donasining narxi. Bu qatordilarchi, to'g'rimizda 2 metrga 60 cm. 2 ga 60 li. 190 ming so'm. 190 ming so'm bir donasining narxi. Keyingisi, bu ham 2 ga 60. 2 ga 60 bu ham. Narxi nechmi? Bu ham 190 ming. 190 ming so'm bu ham. Tevadachi. Tevadachi nima narsa? Kazirovni tevasini kerak. Kazirovga qo'yadigan tevadagi. 1.5 ga 60. Narxi nechi pul? Narxi 170 ming. 170 ming so'm. Bu tevadagi, eng tevadagi. Eng tevadagi 2 ga 60 u ham. 2 ga 60. Narxi nechi pul? 180 ming so'm. 180 ming so'm bir donasi. Bunisichi? Bunisi 2 ga 60 bu ham. 2 ga 60. Lola deyiladi buni. Lola gul deyiladi. 200 ming so'm. 200 ming so'm bir donasi. Bularchi? Bular chiqish gullar deyiladi. 2 ga 60 bu ham. 180 ming. 180 ming so'm. Zinalargada? Bunimizchi? Bu ham hozirgi 1 metrlikdan. 1 metrlikdan. Gullari fasoni bir xilmi? Bir xil. Bunisi nechi pul? Bu ham 120 ming. 120 ming so'm. Bu gulimizchi? Bu 1.5 metrga 60 cm. 1.5 ga 60 li. 150 ming qilib beraman. 150 ming so'm. Hop. Nechi pul bu? Aytamiz, 1.10 ga 60 cm'lik chiqishga. 1.10 ga 60 li. Aha. 120 ming so'm. 120 ming so'm. Yonidachi? Yonida 1.5 metrga 60 cm'lik 160 ming so'm. 160 ming so'm bir donasi. Bu stoykalarimiz 180 ming so'm. Birinchida turgani. Birinchida turgani. Ikkinchisi ham bir xil.
üçüncü dealerimiz 170 bin so'mda. Bir donasi. Bir donasi. Bu to'rtinchi dealerimiz 130 bin so'm. Beşinci dealerimiz 150 bin so'm. Altıncı deal, yedinci dealerimiz 150 bin so'mda. Bağdelerçi bu oddiy rog'larimiz. Oddiy rog'imiz, barularimiz 90 bin so'm. 90 bin so'm. Barularimiz 50 bin so'm. 50 bin so'm. Bo'yi necha ularda? Bo'yi 1 metr bo'ladi. 1 metrli hammasiniki. Standart bo'ladi. Standart 1 metrli. Kengilarchi, kichikroq. Barularimiz o'sha barular, o'sha profilli, profildan tortiladi. Nimasi ham profilliga moslangan. Aha. Mana shu barularimiz turbaga moslangan. Barularimiz 40 bin so'm. 40 bin so'm bir donasi. Bir donasi. Manolisi 25 bin so'm. Necha u turba? 76. 76 li turba. 40 bin so'm. 40 bin so'm. 57 li. 57 li turba. 25 bin so'm. Mana 40 ligimiz 20 bin so'm. 20 bin so'm. Bularchi? Bular mana shundan. Prosta nima dedi? Narxi 20 ming bulardan. Bu profil necha li edi? Profil mo'larimiz 6 ga 6, 5 ga 5. 6 ga 6, 5 ga 5. 8 8. 8 ga 8. Hurmatli obunachilarimiz, assortimentimiz juda serob. Mana xuddi mana shu gullarni hozir ko'rsatib qo'yganlar chiroyli qilib qaysinisidan desalar ham bemalol ulgitib yetkazib olib beramiz, xudo xolasa. Hammasi hozirgi ko'rsatgan gullarimizdan.